Yaş videolar kitap olaylar. Selamun aleyküm. Zorada yarın yurttaşlar. Bana bugün 4. April. Biz hazır damı dedi aeroportu da. Halısı bir harap yol kaldık. Bizim sayfı samolyotumuz. Halısı 7:30'da uçamaz. Hurmatlı dostlar. Hurmatli obunachilar, hurmatli bizni kuzatib yurgan do'stlar, hurmatli bizni tanidigan yaqinlar. Hozirda bizni kuzatishda davom eting, yangi bo'lsangiz albatta obuna bo'ling. Siz bilan albatta yo'l-yo'lakay ko'rishamiz. Bugungi mavzumiz do'stlar, shu uyga uchish jarayoni. Biz albatta qaysi tomon, qaysi shaharga uchayotganimni aytib o'taman. Biz Damodedo aeroportidan Damodedo O'sh yo'nalishida uchib ketyapman. O'sh shahri Andijon viloyati yaqinligi sababli biletlar ham arzonligi uchun shu O'sh shahriga uchishga qaror qildik. Endi shu video davomida ko'rishlar mumkin uchish jarayonlari, tushgan joyimiz, yerdan uchayotgan joylarimiz jarayonlarini diyor orqali sizlarga ko'rsatib boraman. Hammaga yaxshi kayfiyat, sog'lik, salomatlik. Keyingi video roliklarda uchrashguncha, albatta keyingi video roliklarimiz O'zbekiston ona yurtimizda bo'ladi. Hammaga sog'lik, salomatlik tilab qolaman. Keyingi videolarda görüşünce sağ olun, sağ olun.